Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 18-avgust. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni yana Namangan shahri Hasanobod mashina bozoridan olib boryapmiz. Bilmaganlar uchun ushbu bozor haftaning har yakshanba kuni bo'lib o'tadi Hasanobod bozorida. Bu yoqda esa qurilish bozori, qurilish materiallari sotiladi, taxta, yog'och, shifer, eshik, deraza, rom, shunaqa nimalar sotiladi. Har kuni bo'ladi bu bozor. Mashina bozori esa haftada bir kun yakshanba kuni bo'lib o'tadi. Kela olasizlar, kelish imkoniyati borlar. Hozir sizlar e'tiboringizga mana bu ko'rib turilgan Damas mashinalarini ruxsat berilganlarni tanishtirib o'tamiz. Bu bozor Nargi bozoriga qaraganda juda ham ko'p mashina chiqdi o'tgan bozorga qaraganda. Diqqat bilan kuzatib tursanglar, xudo xolisi qulay narxlari, dehqonlari bo'lsa dehqonlarnikini va baraka bo'layotgan sotilgan mashinalarni ham ruxsat berilsa, sizlarga chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, bozorimiz juda ham avjida. Soatimiz 11 ga yaqinlashib qoldi. Sizlarga yaxshi bir chiroyli bir video qilib berishga harakat qilamiz. Sizlardan esa mehnatimiz uchun bittadan like bosib, kommentariy ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib tursanglar bo'ladi, shuni o'zi yetarlik. Bo'lmasam boshladik. Diqqat bilan kuzatib turasizlar, kanalimiz mehmonlar obuna qo'yinglar, shunaqa foydali videolar vaqtingizga qarab ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Like bosh esdan chiqmasin. Xo'p, mashinamiz sotilib chiqdi. Sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga? 99 40 millionga beribdi. Yili 99 40 millionga sotildi. Gap yo'q, buyurib nasib qilsa. Sotilganlari jim. Aha, gap yo'q. Barakali bo'lsin. 99 40 millionga sotilibdi, do'stlar. Aka pishdimi? Assalomu alaykum. Sotildi, amakimiz oldilarmi? Yili nechchi edi? 2000-yildi. 2000 ga berdik. 3000 ga berildi. Xayrli bo'lsin amaka, tagidan shamollar o'tavsin. Ye, kanishni. Kanishni tushyapsizlar aka. Aka nima bo'ldi? Qaytdingizmi? Sotdingizmi? Ha? Ko'rinmas odamlarga sotdingizmi? Qani odamlar? Yo'lda kutib olishadimi? Qanchaga? 5700 ga? 200. Yili 16, 14. Xayrli bo'lsin aka. Salomat bo'ling. 298 000 yurgan ekan. Sotilibdi aka, sotilibdi. Demak, hurmatli obunachilar, bozorga ham tushib oldik. Endi sizlarga ruxsat berilganlarni tanishtirib o'taramiz. Damas 1 hamda Damas 2 mashinalarini diqqat bilan kuzatib turasizlar. Videoyimiz foydali bo'lsa, albatta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Damas 2 mashinamiz, hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Toshkent viloyatining mashinasi ekan akalar. Kraska qancha? 23% tashqi qismida. Udar kaltak, vayronagarchilik yo'qmi? Texnik holat qanaqa? Rasxod yo'q. Gazi bor-a? Dokumenti joyida, sirasi hal qilamiz. Yaxshi. Yaxshi, Toshkentdan o'qta keldi deyaptilar. Balon holatlarimiz yaxshi ekan akalar. Xo'p, salon qismlari, choklarni ko'rib qo'yamiz. Oyoq taglari, sidinalarchi qo'llar bor ekan, komplekt. Pioner magnitofon 336900 probek. Akkreditini ham bir qur ko'rsataylik. Nima kanallar chiqadi? YouTube'dan chiqadi aka, Avtovodiydan. Avtovodiydan chiqadi, xudo xolisa oynalar pustoy. Xo'p, orqadan ko'rinishlari. Bismillah. Ye, bu o'zini ushlattirmang, ushlattiring aka, malol kelmasa. Tak, sumka bo'lmagan pollarimiz. Akalar, gazlar bor. Aka qancha deyapsiz buni? 5000. 5000? Barter ajdaniyasi qanaqa? Qancha bilan? 2000 puli bo'lsin. 2000 puli bor bilan. 2000 puli bor bilan kelisha olarkanmiz. Barter ham bor-a? Bo'la oladi. Nomeringiz nechchi? 94lik. 071 6868 hurmatli obunachilar, yili 2012 qaytarib o'taman. 5000 deyaptilar, 2000 puli bor bilan gaplasha olar ekanmiz. Barteri ham iloji bor ekan. Aloqa chiqarsa, ushbu nomerlarga Avtovodiydan. Damas bir mashinamiz, hurmatli obunachilar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. So'mga aytar ekanmiz bahosini 40 million deyapti ekanlar akamiz. Yengil bir tanishtirib o'tamiz. Texnik holat qanaqa aka? Rasxod yo'qmi? Kraska 50 keldi, kelishamiz uni. Yaxshi, rasxod yo'q, xudo xolasa balon holatlarimiz o'rta ekan jigarlar. Ichlarini ko'rinishlari. 2004 do'stlar, 2004.
Variant barteri bor mu aka bunu? Bor, 25 million pullik variant. Onlar pustoy do'stlar. Orqadan ko'rinishlari 25 million puli borga variantga ham berilar ekan. Boshlanishga 25 million pulingiz bo'lsa, akalar bu degani 2000 mi? 2000 atrofida to'g'ri keladi. Yaxshi. Aka nomeringiz necha? Nomeringiz necha aka? 95lik. 93. 013. 48 87. Udar bo'lgan mushni yo'qmi? Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga 40 million so'raldi. Yili 2004. Xudo xolasa hammasi joyida deyilyapti. Avtovodiydan aloqa chiqinglar. Maz 2 mashinani yili o'rtachasidan so'raganlar uchun hurmatli obunachilar 2015 yil ekan mashinamiz. 29 000 probek, kraskasi mutlaqo toza ekan, xudo xolasa. Balonlarimizdan to'rttalasi yumshoq balon, holati zo'r ekan. Holati zo'r balonlarimiz pasti yangi ekan, ko'p yurmapti. Oyog'i taglari, choklari, sidinalar juda ham zo'r. Onalar pustoy, akalar orqalari. Yashang, yashang aka. 15. 15. Pol qismlari toza. Gazlar bor. Xullas kraskasi toza akalar, 2015. Qiziq qorasizlar, mashina juda ham chiroyli ekan, Samarqandniki. Samarqandniki. Aka zadimos karoka motorlar zo'rmi? Jim. Dokumenti. Qancha deysiz? 7000 kami bor. 7000 kami bor. 2015. Yurgan ko'ryapsizmi 9000? Tuzaymiz. Bo'l, bo'l, tuzaymiz axir o'zingiz. Salomatlik yaxshi. Bermagan bahoyingiz? Obunachilar nomidan naqd pulga 6000. Haqiqiy pulga. Bankomatga ham sotib turasiz. Yangi pulga 6000 ga bering. 2015 bo'lsa kelib turib shuni pulni sanab olib ketishadi. Pulga ziyon qilasizmi? Nomeringiz shumi aka? Yaxshi akalar, 7000 deyilyapti. 93lik 496 496 57 40 raqamlarga mashina haqiqatan ham chiroyli ekan. Qiziq qorasizlar, Avtovodiy kanal nomidan murojaat qilishingiz mumkin. Xo'p, hurmatli obunachilar, qaranglar, odam juda ham ko'p bozorimizda. Xo'p, navbatdagi tanishtiradigan Damas 2 mashinamiz 2013 yil, 110 000 yurgan ekan akalar. Aka, mashina qayiqi, o' tog'a. Mashina qayiqi. Mashina qayiqi. Toshkandniki. Toshkandniki. Kraska qancha? Kraska 5%. 5% kraska, pardozga u yerma. Zadimos korobka motorlar qanaqa? Soqob. Soqob. Rasxot yo'q. Balonlarimiz ham pasti yangi ekan akalar. Nima qilingan? Motor qilingan ekan. Salon qismlari, oyog'i taglari, sidinalar, motor ham ochib qo'yibdilar, metanga gazi bor ekan. 109159. 6000 o'tkazaman. Ana, ichlarini ko'rish. Voy, choy sotyapsanmi? Xo'p, zapaski balon, kalpaklar bor ekan, damkrat. Pol qismlari shunga bo'lmagan. Yozimiz choklar joyda. Yaxshi. Aka, nech pul deyapsiz endi buni? 6000 o'tib beraman. 6000 o'tib beramiz. 6000 o'tib berilar ekan. Barteri ajdaniyasi qanaqa? Biroqa murosa qilamiz. Biroqa murosa qilamiz. Barteri bormi? Bermagan bahoyingiz bormi? 54 5.5. 5.5 ga ham bermadingizmi? Avtovodiy. 54 dan 5.5 orasi qanaqa? Ha. Nomer nechchi? 93. 93lik. 211. 0010. Hurmatli obunachilar, ushbu nomerlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa, Avtovodiydan murojaat qila olasizlar, narxini chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Mazbir mashinamiz navbatdagisi, hurmatli obunachilar,
1999-yili ishlab chiqarilgan ekan. Kosmetikaga, kraska qilingan joylari ham bor ekan. Xullas, taxminan 80% kraska tekkan. Ko'rinishlari hozirgi holatda juda ham chiroyli, zangor rang. To'tta balolarimiz ham holati yomon emas, xizmat qiladi. Yaxshi holat, chayankalpaylar bor. Texnik holat yaxshimi, jigar? Udar. Ovoz yo'q-a? Mustaxiyol ovoz bor deyaptilar, magnitofon aytib turibdi. Ishlab turibdi oynalar tonirovkalik. Dokument qanaqa? Yaxshi. Orqadan ko'rinishi mashinamizni. Yozlab bor ekan. Bismillah. Pollar shunga qilingan ekan, adashmasam eshiklar ham shunga bo'lgan bo'lishi kerak. Yo'lda pioner kolonka. Buni eshigi ham shunkami? Faqat pol qismi. Eshikda yo'q-a shunka? Yaxshi. Polni shunga bo'lgan ekan. Nech pul deyapsiz buni? 3300. 99 3300. Bo'lgan bahosi bo'ldimi? So'ralgan bahosi. Bo'tiribdi, ayta olmaysiz-a? Barterajdan esa qanaqa? Yo'q. Yo'q. Nomer necha? 99lik 251 49 49. Hurmatli obunachilar, mashinamiz ma'qul bo'lsa Avtovodiydan bemalol murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, yana bir marta sizlarga bozorimizni bir tomoshalat qizimiz. Odam juda ham serob. Kela olasizlar sizlar ham yakshanba kuni bo'ladi. Xo'p, e'tiboringizga ikkita holati juda ham zo'r bo'lgan yil ham unaqa eski ham emas, yangi ham bo'lmagan Damas mashinalarimiz tanishtirib o'tamiz. Toshkent viloyati, Toshkent poytaxti mashinasi ekan. Birinchi ko'rib o'tadiganimiz 2018 170 ming probek, kraskasi mutlaqo toza. Shunaqan petnosi ham yo'qmi? Texnik holat qanaqa? Zo'r, rasxod qilinmaydi. Yaxshi. Demak, hamma yoqdan top toza. Dokument, texnik holati ham zo'r, yangi balonlar. Salon qismlari, hurmatli obunachilar. Sidinalar ham juda ham chiroyli holatda. 170 ming. Endinga uchrashamiz. Ota yaxshilamoq. Zo'r, tonirovka bor ekan orqa oynalarda. Xo'sh, gazi bor. Jigarim, o, qani siz? Buni orasi yaqin ekan. Polida shunga bormi yo'qmi? Bora, shunga qilingan apoli. Nech pul deysiz bunga? 6700 ham bor. 6700 kami bor. Bermagan bahoingiz bo'ldimi bugun? 6000. 6000 ga bermadingiz-a? 6000 ga bermabdilar. Ustiga yurish kerakmi shunda? Ajdani batterlar qanaqa? Bir oyga yo'q qo'yib beramiz. Yetmay qolgan. Batterchi almashtiradigan? Yo'q. Demak, hurmatli obunachilar, 6000 qancha edi? 6700 kelishtirib beriladi, 6000 ga sotilmadi. Shu nomermi ishqilib? 94lik 950 83 83 bo'laradi aka. Gap bo'lishi mumkin. Maloshni svet 2016 ekan hurmatli obunachilar, poytaxt mashinasi 141 ming kraska toza ekan bunda ham. Texnik holat nima deydi? Texnik holat udar. Udar. Gap bo'lishi mumkin emas-a? Yo'q, ayib yo'q. Shunga ham bo'lgan polni, polgacha. Zo'r. Tayyor holatda xullas mashinamiz, hurmatli aka-ukalar. Yili o'rtachalardan so'raganlar uchun zo'r variant sizlarga, xudo xolisi. Pulini kelishsanglar bo'ldi. Pulini kelishsanglar bo'ldi. 141899. Onalar tonirovka. Shunka bo'lgan ekan, aytib o'tdik. Do'stlar, pollargacha yozini ko'rsak bo'ldi mana. Kraska toza, muhimi. Aka, nech pul bunisiga? 16 ga. 6.5 kelishtirib berasiz. 57 ga bermadi, naqdga. 57 ga sotilmabdi, hurmatli obunachilar. Ajdani barteri qanaqa bo'ladi aka? Naqd bilanmi?
Nomeringiz nechchi? Ana shu. Kelasan bitta. Ha, bitta nomerdami? Yaxshi, qaytarib o'tamiz. 94-950-83-83. Hurmatli obunachilar, mashinalar juda ham chiroyli ekan. Telefonlashinglar Avtovodiy kanal nomidan. Narxini xudo xolasa kelishib olsa bo'ladi, murojaat qila olasizlar. Navbatdagi Damas 2 mashinamiz, hurmatli obunachilar, yili yangiroq, 2020-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi toza deb yozib qo'yishibdi. Yurgani 117 000 probek bo'pti akalar. Namangan nomerda. Namangan nomerda. Aka, bir minut. Texnik holati yaxshimi? Hamma joyi. Hamma joyi zo'r deyilyapti. Tak, holati yaxshi balonimiz ham. Hop, oyog'i taglarini ko'rishingiz mumkin. Chexollar yangi qilingan deyilyapti. 117 142. Onala tonirovka urilgan ekan. Osh, pol qismini ham ko'rib qo'yaylik. Aka, ushlab turasiz mashinani. Sekundga. Xo'p, shunga bo'lgan ekan pol qismlari, gazlar bor do'stlar. Bo'lar edi aka, rahmat. Hop, 2020 kraskasi toza, hurmatli obunachilar, texnik tarafdan ham rasxot yo'q, holati o'rtadan yaxshiroq bo'lgan balonlar. Aka, nech pul deyapsiz buni? 7000 ozmoq tushib beramiz. 7000 ozmoq tushib beramiz. Barter ajdaniyasi qanaqa? Barter gaplashaylik, tamom. Ajdaniyachi? Ajdaniya. 2000 3000 puli bor bilan gaplasha olmaymizmi? Nasiyaga? Nomeringiz shumi? Ishlaydimi? 93-838-0072 murojaat qila olasizlar Avtovodiy kanal nomidan. Aka, aka, naq berasiz. Baraka bo'lyapti mana shu yerda to'palanglar bilan. Bo'lkada uyingiz ham bormaysan. Moyinadan sana olasiz. Aka, shu moshina bir zamarti 76 dan sana olib. Aka, bering. Aka, 300 ga qaramang. Yaxshi. Aka, sizga bo'lar. Mana bozorda pul cho'ntak. To'ppa to'g'ri. Ko'tarsa sotasan, ko'tarsa olaman. To'ppa to'g'ri. Aka, 300 ga bular qaramang. O'sha qayan top yegim kelyapti, o'sha 225 dollar. Ana, ana, ey. Xullas 66 naqd so'rayaptilar egalari, 2021 Damas kraska toza ekan. Mana umidi bu hozirgi shumidi amaki? Tushunarlik.
yomon bozor bo'ldi, lekin zerikib qolmadinglarmi? Qatlan ko'rsatib tushaylar, mana shunaqalarni ko'rsatib yuboramiz, ruxsat bersiz albatta. Navbatdagi Damas bir mashinamiz, hurmatli obunachilar, 1999-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Egalaridan ma'lumotlarni so'rab bilib beramiz. Ma'qul bo'lsa telefonlarga murojaat qila olasizlar. Balon holatlari xizmat qilib beradi bemalol. O'rta holatdan yaxshi ekan baloni. Salon qismlarining ko'rinishlari akalar. Hop, egalari gaplashib turibdilar, ungacha bir sizlarga yengil tanishtirib o'tamiz. Shunka bor ekan pol qismida. Gazlar bor mashinamizda. Tog'a kraska qancha bunda? Polni kraska urilgan. Mashina udar bormi? Sizga aylanib kelib qolgan-a? Dokumentda qanaqa? Dokumentda bitta uradi. Generalni ham aforlaydi. Ikkalasi ham bo'la oradi. Zadni muslarda ovoz yo'qmi? Karobkalarda tovush yo'q. Yo'q-a? Yo'q. Rasxod yo'q xullas. Qancha deyapsiz? Kraskacha shu yer 2200 bo'lsa berib yuboramiz. 2200 ga berib yuboramiz. Nomeringiz necha? 33-lik. 245. 55. 51-13. 51-13. Barter ajdaniyasi bormi? Barter ajdaniyasi ham bo'ladi. Bo'la oradi, unga ham kelishib olamiz. Pulni berib yuboramiz. Ha. Pul bersa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, murojaat qila olasizlar, nomer aytdik-a, to'g'ri. Ushbu nomerlarga Avtovodiy kanal nomidan. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Qiziqib qo'yasizlar bu mashinamizga. Mashinada 5-6% kraska bo'lgan joylari bor, ko'rinishlari juda ham chiroyli holatda, balon holatlari ham zo'r. Saka diskalar undan chiqdi, to'rttalasiga ham elegant saka diskalar. Mana yerda qisqacha ma'lumotlar bor ekan, 288 ming yevroda 5-6% kraska va narxini kelishamiz deb qo'yilibdi. Paket, zadni mos korobka motorlar qanaqa? Jim. Manu chi, manu nima deydi? Mano, mano, mano. Ruxsat yo'q-a? Xo'p, salon qismlarimiz do'stlar, oldida oyna tonirovkan ruxsatnomasi yo'q ekan, oyoq taglari sidinalarda chexol bor ekan. Magnitofonimiz aytib turibdi, jigarlar. 288741. Orqa oynalar ham tonirovkasi bor. 58. Ha, ichlarini ko'rinish. Xo'sh, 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 xo'sh. Taglari. Taglari ko'rinish pol qismi. Shunka bo'lganmi? Nima bo'lgan? Qorayib, shunka bo'ldi. Gazlarimiz ham bor ekan. Kolonka, pioner kolonka. Yaxshi, dokumenti joyidami mashinani? Ha, dokumenti joyida. Dokumenti joyida, yili 2012. Aka qanisiz? Bizga nima deymiz, bir 57 ni aytib yuboramizmi? Anna, ha? Yaxshi. Bermagan bahoingizni aytib ketaymi? 53 ga bermadilar, hurmatli obunachilar, naqd pulga deyaptilar. 57 ozgina kelishtirib berar ekanlar, shu 53 ustiga ozgina yurish kerakmi aka? Yo naqd pulga bo'lsa berib yuborasizmi? Haqiqiy pulga. Yangiroq pul. Nomer shumi aka? Yaxshi, demak hurmatli obunachilar, 93-lik 497 88 87 raqamlariga 5700 2012-yili murojaat qila olasizlar Avtovodiy kanal nomidan. Hop, Damas 2 mashinamizni yili eskiroqdan so'raganlar uchun 2007-yil ekan hurmatli obunachilar, maloshni svet ko'rinishlar chiroyli turibdi. Kapotda yana qayta dedingiz? Kapotda kalinkada bor. Kalinkasida kraska tekkan joylar, kosmetika? Kosmetikaga qilingan, kraska qilingan joylar bor ekan. Texnik holat nima deydi? Zo'r aka. Motor xadovoy motor ko'rinadi. Aha, yaxshi. Yumshoq balon holati yaxshi. Oyoq taglari choklar ko'rishingiz mumkin, sidinalarimiz chexol qilingan. 281255 probek. Tablo ishlayaptimi jigar? Ishlaydi. Dokumenti joyida. Joyida. Nech pul deysiz? Narxini.
4800 kami bor-a. 4800 deyapti ekan do'stlar, pol qismlari. 4000ga 2700 sadaqalar nega qozonasi ekan. Yerdan ko'rdingmi? Ko'rdik. Odam qaraylar, odam juda ko'p, oluvchi ko'p bu yerda bozorda. Yana bilmadim, Andijonda juda odam kam edi yoki juma kuni bo'lganligi sabablimi? Barterajdan nasi qanaqa? Naqdga bo'lsa yaxshi ekan. Naqdga bo'lsa yaxshi. Bo'lmasa-chi? Bo'lmasa hech pul bilan. Hech bo'lmasa 2000 nasiya savdo. Nomeringiz nechchi? 99. 99lik 461 54 51. Shunaqa? Keyingisi 2008 dedingiz-a? 2008-yil keyingi Damas 2 mashinamiz do'stlar. Xorazmniki ekan bunisi ham, mana yerda ma'lumotlar bor. 253 ming motor korobka, zadniy muz zo'r. Kraska qancha? Pardoz. Sizdanmi aka? Pardozga bo'lgan. Qancha bo'lgan endi aka buni? Taxminan qancha? Kraskas, ha. 5% balon holatlar yaxshi ekan. Oyoq taglari juda ham chiroyli holatda ekan. Jigarlar sidinalarimizga ham gap bo'lishi mumkin emas. Chekota qolinsa bo'ldi. 253 921. Aytib o'tganimizdek, probek kraskani 5% dedilar, shunaqami? Ha, aka. Radnimos nimalar zo'r deb yozib qo'yibsiz-a? Bunichi 5 kam bor ekan. Oynalar pustoy. Bo'lmish bunlari yozib bor ekan akalar. Qancha bunisi jigar? 5 kam bor. 5000 kami bor. Bermagan bahoingiz qanaqa? 4300. Naqdmidi? Naqd. Barterajdanasi qanaqa bo'ladi buni? U ham nasiya savdo. Nasiya savdoga beriladi. Barterchi? Barter Damas bizga so'ram. Bo'laradi. Nomeringiz nechchi? 99lik 461 54 51. Hurmatli obunachilar, Avtovodiydan murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga. Albattaki yili 2016 bo'lgan Damas 2 mashinamiz, hurmatli obunachilar, Xorazmniki ekan bu mashinamiz ham 116 ming probek bo'pti. Kraskasi esa mana shu chap tarafda, mana shu yerda petno bo'pti ekan akalar. Qolgan yillari o'zini kraskasi ekan, xudo xolasa. Zadniy muz korobka, motorlar ham jim. Balon holatimiz yaxshi. Yangiga yaqinroq bemalol xizmat qilib beradi oyoq taglari. Polni ochib tashlashib ko'rishinglar uchun ko'pchilik vohani nimasi mashinalar chirib qoladi deydi, o'shani hisobiga. Polni pollarni ochib tashlashibdi. Ko'rishinglar uchun. 2016. Necha yili? Aytmasam 16. Oynala tonirovka. Akalar, pol qismlari juda ham chiroyli, choklar. Choklar o'zini joyida turibdi. O'ziniki gilamlar ichida, ichiga solib qo'yilgan, pol ham ham. Aha, zo'r. Aka, buni nimasi qanaqa bo'ladi? Dokumenti joyidami? Dokumenti 1 soatda bitirib beramiz. Ikkalasiga ham bera olamizmi yo faqat polnigami? Genga ham beramizmi, generalniga? Ko'ramiz-da. Ko'ramiz-a? Ha, uzoq joy bo'lsa bera olmaydi, bilasiz. Ha. Yaxshi. Nima bo'ladi endi narxi aka buni? Narxi 6300 so'raymiz, o'zini kelishtiramiz. 6300 kelishtirib beramiz. Ajdani barteri qanaqa bo'ladi? 2000-3000 puli bor bilan. Chumini nomer aka? 94743-22-23 raqamlarga hurmatli obunachilar, yili 2016 qaytarib o'tamiz 6300. Murojaat qila olasizlar, ushbu nomerlarga kelishtirib beriladi. O, hurmatli obunachilar, qaraylar odamni, bugun odam juda ham ko'p nimagadir. Hamma yerda bozor polni aylandim, odam serob. Sig'may ketgan odam. Hech bunchalik odam ko'rmadim. Qishda ko'rardik asosan. Qishda ko'rardik asosan. Hozir aka, hamma ishsizlik vaqtida mana shunaqa odam bo'lardi. Xo'p, navbatdagi Damas 2 mashinamiz, hurmatli obunachilar, rangi o'zgacha, yangi chiqqan 23 ta chiqish boshlagan rangdan. Buni yili 24 da chiqqan ekan, taxminan may oylarida chiqqan ekan. Ko'p yurmagan akalar, mana chang bosib qopti. Sotilar ekan, narxi 7800 dollar deyilyapti. Yangi mashina. 732 km ekan. 732 km qaytarib o'taman.
hamma yeri yangi, chexol qilinmagan, salonda qandoq bo'lsa o'shanda olib chiqilgan, gazi ham yo'q, do'stlar. Gazi ham yo'q. 7800 xullas kelishtirib beriladi. Yili 2024. 5-oy mayda chiqqan. Aka, barter ajdaniyasi yo'qmi nobodi? Besh ko'rmay puli borga variantga ham yaxshi, nomeringiz qoldirib qo'yaylik. Opamizga agar bularga nasib qilmasa boshqaga nasib qilar. 93lik 911 22. Oqa ham siznikimi? 21mi u? Aha. Nima misizlar? Blogerimiz o'y. Xo'p, hurmatli obunachilar, ushbu nomerlarga Damaz 2 mashinani yili yangisidan kerak bo'lsa murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi yili yangi bo'lgan Damaz 2 mashinamiz 2024, 300 qancha dedingiz? 308 km yuribdi, bor yo'g'i. Aka, qolgan narsalar ham tayyormi buni? Gap yo'q, gap bo'lish mumkinmi? Chayon kalpak taqishibdi. Qo'shimcha nimalar, chexollar qilingan, oyog'i taglar chiroyli qilinibdi. Jigarlar 308 pробег. 308 km. Ona tanirov. Mana zavodda chiqyaptimi yo urilyaptimi? Yo, tanirovda. Hozir chiqyapti, 23-24 da. Yangi zapaska balon, hurmatli do'stlar. Xullas tayyor qilib qo'yishibdi. Gazlar o'rnagan, chexol polik qilingan. Shunga qilinmadi xolos. Bo'ldi. Tayyor holatda. Qancha deymiz endi buni aka? 8.5 ga beraveramiz. 8.5 ga berish narximizmi? Necha o'tib bera olmaymizmi? Biror 100. Ha, so'raysiz. O'tib beraman. O'tib beramiz, ha, kanal nomidan chiqsa. Ajdani barteri yo'qa yo bormi? Yo'q. Nomeringiz necha? 97lik 230 11 11. Hurmatli obunachilar, yil yangisida mana tayyor holatda. Boshingizni ham qotirib muammo qilib o'tirmaysiz. Avtovodiydan murojaat qiling, narxini yana ham tushirib beraman deyaptilar. 8.5 ming boshlanish bahosi. Rahmat, bozoringiz bo'lsin, ishlarga omad. Xo'p, hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, video obzorimizni Namangan Hasanobod mashina bozoridan olib bordik. E'tiboringizga Damaz mashinasini tanishtirib o'tdik. Bu bozor bilmaganlar uchun haftaning har yakshanba kuni bo'lib o'tadi. Hasanobod mashina bozorida. Videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, mehnatimiz uchun bittadan like tugmasini bosib qo'yasizlar, kanalimiz mehmonlari obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqa kerakli va foydali videolar vaqtingizga qarab ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Telegram kanalimiz bor, Instagram profillarimiz bor. U yerga ham obuna qo'yinglar, nasib bo'lsa. Sizlarga u yerda ham foydamiz tegib turadi. E'tiboringizlar uchun rahmat. Videoda xato kamchilik bo'lganmiz, sizlardan uzr so'raymiz. Keyingi shunaqa videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.